Aziz do'stlar, bahor fasli kelib, yanada kuzga qiz uzataman yoki o'g'il uylayman yoki uylanaman, uy joy qilish maqsadida Rossiya shaharlariga ishlash uchun bel bog'ladingizmi? Bilamizki, boshida oson bo'lmaydi. Borishingizga sizni yotoq joy, hujjat to'g'rilash, ishga joylashish muammolari, ozmi ko'pmi xarajatlar kutmoqda. Tushunamiz. Shuning uchun samolyotda osmon narxlarida ketguncha, qulay, arzon va bexatar avtobuslarda ketgan ma'qulroq. Unda hoziroq +998 94 854 31 31, +7 965 172 09 09 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Videoga layk va kanalga obuna bo'lganingiz uchun oldindan rahmat. Bizni kuzatib boring. Unutmang, biz sizlarga har doim eng yaxshisini va eng ishonchlisini tavsiya etamiz.